Azizlar, mana sizlarga biz va'da berganimizdek bugungi qiziqarli lavhalar uzatamiz. Juda ham bir noyob jamoalar haqida sizlarga efir olib boramiz deb va'da berganimizda, keyingi efirimiz mana shu Qumqo'rg'on tumanidagi Bobotog' gullari folklor etnografik xalq dastasi, mana momolar, mana ansambl, ana ansambl. Assalomu alaykum, zo'rmisizlar? Zo'rmi? Momojon, yoshingiz nechida avval so'rayin? 71da bo'ldim. 70da bo'ldingiz. Bu jamoa, bu qanday bu? Qayerda jamoasi? Qumqo'rg'on tumanidan Yangi madaniyatda ochilgan 17-yil ochgan edik. 2017-yil ochgan edik. 2020-yil unvon oldik. Shundan beri momolarimiz faoliyatimizni ishlab yuribmiz. O'zimizdan keyingi avlodlarga o'zimizdagi qadriyatlarimizni yetkazib ko'rsatib yuribmiz. Va shu momolarimizni ota-bobolarimizning aytib ketgan qo'shiqlarini aytyapmiz. Qani bitta qo'shiqlardan Qani bitta Bugun bizning jamoamiz bilan tandir festivaliga kelganmiz. Mana ko'rib turib, hammaning kayfiyati zo'r. Momolarimiz sallalar doira. Qo'ng'irot elining sallasi haqida sizlarga bitta qo'shiq aytib beraman. Marhamat, davay. Momolarim sallasi ro'mollardan qo'ralgan. Momolarim sallasi ro'mollardan qo'ralgan. Boshidagi kurtasi alachadan to'kilgan. Boshidagi kurtasi ey alachadan to'kilgan. G'ijma ro'mol, paxta ro'mol, jipak ro'mol, jin ro'mol. G'ijma ro'mol, paxta ro'mol, jipak ro'mol, jin ro'mol. sallasi bar ayolning qomatlari tik bo'lgan. Sallasi bor ayolning qomatlari tik bo'lgan. Issiq sovuq o'tmasdan tani joni sog' bo'lgan. Issiq sovuq o'tmasdan tani joni sog' bo'lgan. G'ijma ro'mol, paxta ro'mol, jipak ro'mol, jin ro'mol. G'ijma ro'mol, paxta ro'mol, jipak ro'mol, jin ro'mol. Mana ko'rib turibsiz, momolarimiz yoshi 70 dan oshgan bo'lsa ham to'kin dasturxon oldida tandir festivalida o'tiribmiz. Hamma joyda to'kinlik, sochinlik. Bunday yurtda o'ynamasak, kulmasak bo'lmaydi. Mana shu qizlarimizning eski qadriyatlarimizga qolib ketgan nomlari bo'yicha hozir bu ismlarni qo'ymayapti. Qizlarxon degan qizimizga atalgan, bo'yjetgan qizimizga atalgan qo'shig'imizni aytamiz. Rahmat onalar, gap yo'q. Rahmat ijodlaringizga. Alloh baraka bersin. Azizlar, bizni kuzating. Bundan da qiziq lavhalarni sizlarga beramiz.